30-aprel 2019-yil sanasida Hadichayu Kubro ayol-qizlar o'rta maxsus islom bilim yurtining 20 nafardan ortiq talaba qizlari Sulaymon Jamzuriyning Tuhfatul Atfol, ya'ni bolalarga tuhfa nomli kitobi bo'yicha Olima Odinaxon Muhammad Sodiq tomonidan ijoza olishdi. Mazkur kitob va uning muallifi haqida Odinaxon ustoz shunday dedilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. O'z kalomini indirib, uni tilovatini ibodat darajasiga ko'targan Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin. Qur'oni Karimni tilovatini to'g'ri ado etishni bizga o'rgatib ketgan, ta'lim bergan Habibimizga salotu salomlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohga hamd sanolar bo'lsinki, bugun mana Hadicha Kubro madrasasida ba'zi talaba qizlarimizga Tuhfatul Atfol manzumasidan, ya'ni nazmidan ijoza berish baxtiga musharraf bo'lib turibmiz. Bu yerdagi talabalardan 20 dan ortig'i bugun mana shu ijozani olishdi. Alloh taolo buni xayrli, manfaatli qilsin. Endi bu nazm haqida to'xtaladigan bo'lsak, qadimgi ulamolarimizning odatlari shuki, biror ilmiy asar yoziladigan bo'lsa, qaysi fanga tegishli bo'lsa ham, islomiy fanlarimiz ham ko'p. Fiqh, masalan, hadis, usulul fiqh, tajvid, tafsir. Mana shu ilmlarni bir matnga jamlashgan, ya'ni asos qilib matn shakliga keltirishgan. Bu matn nasriy shaklida bo'lgan, nazmiy shaklida bo'lgan. O'zimizda ma'ruf bo'lgan, tanilgan Hidoya, Viqoya kitoblari bunga misol. Matnda berib turib, keyin uni sharhini toliblar o'rganadi, matnni odatda yodlanadi. Keyin unga sharh berilgandan keyin mukammal yana chuqurroq o'rganiladi. Mana shuni she'riy uslubga solingan holatlari ham bor. Ayniqsa qiroat ilmlariga tegishli, tajvid ilmiga tegishli matnlar ko'p tanilgan, ilgaridan o'qib yodlanib, o'rganib kelinadi. Bularga masalan Jazariyning matni kiradi, Jamzuriyning matni kiradi. Bugun biz ana shu Shayx Jamzuriyga tegishli Tuhfatul Atfol matnidan ijoza berdik. Tuhfatul Atfolning ma'nosi bolajonlarga tuhfa ma'nosini bildiradi. Bu asarning muallifi Shayx Sulaymon ibn Husayn ibn Muhammad ibn Shalabi Jamzuriy. U kishiga afandi deb ham murojaat qilishgan. O'zlari Jamzur qishlog'idan bo'lganlar. Jamzur qishlog'i esa Misr o'lkasidagi Tonto shahriga yaqinroq joydan. Muallifimiz 1160-nechinchidir yilda tavallud topganlar. 60-nechinchiligini aniq aytib berisha olmagan, taxminan 1160-yillar atrofiga to'g'ri keladi. Va u kishi qori bo'lganlar, shu bilan birga qiroatdan dars berganlar, masjidda Qur'on xodimi bo'lib ko'p yillar ishlaganlar. Mana shu tajviddan ta'lim berish jarayonida Tuhfatul Atfol nazmini bitganlar. Tuhfatul Atfol nazmi 61 baytdan iborat. Bu bayt butun tajvid ahkomlarini o'zining ichiga olmagan, ya'ni bu bayt tajvid ahkomlariga xos. O'zining ichida tajvid haqida mavzular bor, lekin barcha mavzularni o'zining ichiga olmagan. Masalan, harflarni mahrajlari, sifatlari, vaqf masalalari, ibdo masalalari, maqtu mavsul, tamarbuta mavzulari bor-da tajvidda. Ularni hammasini olinmagan. Tuhfatul Atfol deb atalishidan ham maqsad bu boshlang'ich, ya'ni tajvid ilmida boshlang'ich bo'lganlarga tuhfadir. Ko'plar endi eshitgani faqat bolalarga xos deb o'ylaydi. Faqat bolajonlarga emas, bu kattalarga ham, lekin tajvid ilmida bola bo'lganlarga, ya'ni boshlang'ich bo'lganlarga bu tuhfa. Tuhfatul Atfolni yana boshqa ismlari ham bor. Tuhfatul Atfali val Ghilmani fi tajvidil Qur'an. Bir ismi bo'lsa, yana bittasi Tuhfatul Jamzuriyya fi tajvidi kalami Robbil Bariyya deyilgan ham. Lekin aynan Tuhfatul Atfolni o'zi eng to'g'ri nom deb hisoblanadi. Chunki nozim o'zini baytida mana shu nomni zikr qilgan. Ya'ni uni Tuhfatul Atfol deb atadim. Samaytuhu bi Tuhfatil Atfali deb keladi she'r orasida.
o'qilganda ba'zi birlar hayron bo'lishi mumkin. Qofiyasi to'g'ri bo'lishi uchun ba'zi bir harakatlarni tashab ketilgan, ya'ni o'zgartirish bo'lingan. Shafaviya, qomariya deb ataladigan bo'lsa, shafviya, qomriya deb ketilgan joy bor, u vaznga tushishi uchun. Shuni eshitganda, eshitganlar nimaga bunaqa deyilayapti ekan deb hayron bo'lishi mumkin, bu she'riy uslubda ijozat berilgan, ruxsat berilgan holat munosib kelish uchun ana shunaqa ifoda qilingan. Tajvid ilmida eng mashhur asarlardan biri Jazariy bo'lsa, birinchi o'rinda Jazariy matni turadigan bo'lsa, ikkinchi o'rinda Jamzuriy matni turadi. Ba'zi matnlarimiz, ana shu ilmiy asarlarimiz juda ham shuhrat topgan. Uni sababini o'rganib boradigan bo'lsak, muallifni ixlosiga borib taqaladi. Nihoyat ixlos qilib, faqatgina Allohning roziligini iroda qilgan holatda boshlaganlari uchun juda ham katta shuhrat ko'rishgan. Masalan, Navaviy hazratlarini 40 hadislari hozirgacha mana yodlanadi, juda keng tarqalgan nimadan to'plamdan hisoblanadi. Shuningdek, Hidoya asarini muallifi Marg'iloniy hazratlari shu asari boshlangandan oxirgacha ro'zador bo'lgan ekanlar. Ro'za og'izda bitganlar uchun hozir bu boshqa asarlarning ichida ajralib turadigan xususiyatlari bor. Shunga o'xshab Imom Jamzuriy ham ixloslari tufayli, ajoyib bir ixloslari, niyatlari tufayli bu nazmlari ko'pchilik ichida qabuliyat topgan. Avvalo Alloh taoloning huzurida maqbul bo'lgan. Qolaversa, mana ho erkaklar bo'lsin, ho ayollar, yosh kattalar bo'lsin, faqatgina yoshlar emas, yosh kattalarning ichida ham bu maqbuliyat bo'lib, oxir-oqibat hozir paytga kelib, Qur'onni to'la yodlagandan keyin ijoza oladigan talib ilmlarga mana shu ikkita asarni yod qilish shart qilinmoqda olam bo'yicha. Birinchisi Jazariy bo'lsa, ikkinchisi Jamzuriy. Mana shu ikkalasini to'liq yod olib, sharhlarini mukammal bilgandan keyingina unga ijoza berilyapti. Ko'p ulamolarimiz mana shuni shart qilib kirgizib qo'yishgan. Bu asar to'g'risida yana ko'p gaplar aytishimiz mumkin. Talabalar bilan o'rganish jarayonida bitta kitob ham qilib qo'ydik. Xudo xolasa duoda bo'lib tursanglar, muxlislardan, ilm shaydolaridan so'raymiz. Tez kunda ruxsat bo'lib bu kitob chiqib qolsa, manfaati keng bo'ladi. Ana shu yerda bu asar haqida ham, asarni muallif haqida ham batafsil so'z berilgan. Ilmiy kechada bilim yurti mudarrisalari, jumladan Odinaxon Muhammad Sodiq ham so'zga chiqib, talaba qizlarni bunday yutuq bilan tabriklashdi. Odinaxon ustoz bu mukofotning ilmiy omonatdorligi, o'ziga yarasha mas'uliyati borligini ham ta'kidlab o'tdilar. Xo'p, endi ko'pchilikda ijoza nima o'zi degan savol ham tug'ilishi mumkin. Bilmaganlar ham bor albatta. Ijoza degani arabchada ijoza o'zimizda ham bir xil ma'noga ega, ijozat ma'nosi, ya'ni ruxsat berish. Bu ulamolarimiz qo'llagan holat, ya'ni biror ilm sohibi yoki biror bir ilmiy asar sohibi o'zidagi ilmni yoki o'zidagi o'sha asarni boshqa odamga o'qib o'rgangandan keyin boshqalarga tarqatishga yoki o'qib berishga yoki qandaydir ma'noda foydalanishga ijozat berish. O'shandan olib ijoza deyilgan buni. Bir o'xshatish qiladigan bo'lsak, diplom, shahodat ma'nosidagi narsada o'zi bu musulmonlardan tarqagan aslida. Ijozat berdim, bu narsani mendan rivoyat qilaver, boshqalarga o'qitaver deyilgan narsa bo'lsa, ana shu ijoza bo'ladi. Uni tasdiqlab yozib falonchi sheyxdan, falonchi ustozdan, falonchi falonchiga ijozat deb yozib berishgan ilgari. Muhrini ham o'rib, shuni tasdiqlangandan keyin unga bu ruxsat bo'lgan, hujjat bo'lgan. O'zi shariy ilmlarga qaraydigan bo'lsak, birinchi o'rinda Qur'oni Karimdan boshlanadi bu narsa. Silsila deyiladi, ya'ni ulanib borishi. Mana hozirgi o'qib turgan qori o'zini shayxidan olgan bo'ladi qiroatni, unisi undan oldin bo'ladi. Shunaqa ulanib borib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga boradi, Jabroil alayhissalomga boradi. Ana o'shandan ulanib og'izma-og'iz hozirgi paytgacha yetib kelgan narsa silsila deyiladi. Bu qiroatni o'qib bo'lgandan keyin ustozi shogirdiga ijozat qilib, "Sen endi qiroat qilaver yoki qiroatdan dars beraver" deydigan bo'lsa, ana shu narsa ijoza. Bu narsani hadis sharifda ham ko'ramiz. Rivoyat qilinganda, mana robiylar bir-biriga ulanib borib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamgacha yetib boradi. Bu ilmda ham o'sha roviy shayx o'zini shogirdiga "Mandan shu narsani, hadisni rivoyat qilaver" deb izn bergan bo'lsa, ana shu narsa ijoza bo'ladi. Bu keyinchalik kengayib boshqa ilmlarga ham kirib borgan. Tartiblida, ishonchli, og'izma-og'iz. Faqatgina bizni islomiy olimlarimizni islomiy ilmlarni orasida bo'lgan bu narsa.
mana muallif bir kitobni yozgan bo'lsa, bir ilmiy asar yaratgan bo'lsa, uni keyin boshqasiga ijoza qilib bergan bo'lsa, ana o'shandan tarqab hozirgacha davom etib kelmoqda. Bugunga o'rgangan asarimiz ham mana Jamzuri hazratlarining asarlari, o'zlari she'rlarini aytib eshittirganlar, o'shandan beri hozirgacha bu og'zma-og'z bo'lib yetib kelmoqda. Mana shu narsani ijoza deyiladi. Bu keng qo'llanilgan, avvaldan bor bo'lgan narsa, hozir olam bo'ylab bor. Alhamdulillah, Allohga shukr deymiz. Bizning diyorimizga ham mana yetib keldi. Yo'lga qo'yib borilmoqda. Qur'oni Karimdan ijoza olgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bor. Endi bundan buyog'iga Xudo xolasa niyat qilamizki, bu narsa tarqalib boradi. Hadis ilmlarida, tafsir ilmlarida, islomiy ilmlarning har birida ijoza bor. Endi ijozani ko'pchilik noto'g'ri tushunishi mumkin-da, uni olgandan keyin bir martabaga erishib qoldim, bir darajatga yetib qoldim deb boshqacha noto'g'ri tasarruflarni qilib ketishi mumkin. Buni ya'ni faxr uchun, martaba uchun deb qabul qiladiganlar ham bor. Bu juda ham noto'g'ri holat, umuman ilmga zid holat. Ijoza nima degani? Ijoza degani mas'uliyat degani. Ijoza degani omonat degani. Bir ustozi, shayxi unga ijoza berdimi, demak o'sha ilmni u mas'uliyat bilan o'zida saqlab turish kerak avvalo, muhofaza qilish kerak. Ya'ni ustida ishlab chuqurroq bilimga ega bo'lish kerak. Va omonat darajasida saqlab turish kerak, boshqalarga ham yetkazish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan meros qolgan ilmlarimizni mana shunaqa chiroyli holatda saqlab, omonatdorlik bilan unga nisbatan mas'uliyatni his qilib, uni yanada mukammal o'rganib, chuqurroq o'rganib turib, boshqalarga ado qilish mana shular hammasi ijozatni ichiga kiradigan ma'nolar. Ijozat deganda mana shuni tushunishimiz kerak bo'ladi. Odinaxon ustoz talaba qizlarning ilmga bo'lgan salohiyatlari haqida gapirar ekanlar, kelajakda ulardan Imom Buxoriydek, Imom Termiziydek zurriyotlar tug'ilishiga ishonch bog'ladik. Allohga shukrki, bu Hadicha Kubro madrasasida ancha yildan beri qorilar yetishtirib chiqariladi. Bular har yili musobaqalarda qatnashishadi. Mana o'tgan yildan boshlab alohida kafedra bo'lib ham chiqdi. Juda shijoatli qizlarimiz bu yerda g'ayrat qilib Qur'on Karimni yodlab turishadi. Shuni barobarida tajvid ilmini mukammal o'rganib ketishadi. Shu paytgacha ham bu yerda darslik bo'lgan kitoblardan foydalanib yaxshi o'rganib borishgan va Tuhfatul Atfol to'g'risida ko'pchilik ma'lumotga ega bo'lgan. Ular uchun yangilik emas, yaxshi bilishadi, yaxshi tanishadi. Biz bu yil keyin ustozlarimiz bilan maslahatlashib shu taklifni kiritganimizda mana shunga niyat qilganimizda juda ham xursand bo'lishdi. Boshida bir kamroq adatda qizlar buni o'qishsa kerak deb tursak, yo'q, ko'pchilikdan bunga rag'bat paydo bo'ldi. Qo'limizda faqat arabcha qo'llanmalar bo'lsa ham, men uni ularga tarjima qilib yetkazgan bo'lsa ham, yozib undan ham avval o'zlarida yaxshi ilm bor ekan, hali sharh paytida juda yaxshi tushunishdi. Juda ham yaxshi o'zlashtirishdi. Yozma ravishda imtihonlar ham qildik. Undan keyin so'ngida bir o'tirishda o'sha 61 baytni chiroyli qilib, bexato, ba'zida ohangidor qilib ham o'qib berishdi. Natijalar juda ham yaxshi, Allohga shukr. Yanada ziyoda bo'lishini Alloh subhanahu va taolodan umid qilib qolamiz. Tadbir so'ngida Odinaxon Muhammad Sodiq talaba qizlarining haqlariga go'zal duo qilib berdilar. Albatta, yurakdan chiqqan bu duo sharafidan ko'zlar yoshlanmay qolmadi. Alhamdulillah robbil alamin va salatu vassalamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Iloha parvardigora, bizni shunday holatlarga yetkazganingga o'zingga shukr. Mana shu holatlarni shukrni munosib darajada ado etishimizda o'zing ko'makdosh bo'lgin, ya Rob. Juda ham katta bo'lmiş bu omonatingni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan qolgan merosni o'zimizdan keyingilarga ham yetkazishda o'zing madadkor bo'lgin, ya Rob. Bu yerda Nozima xonim boshchiliklarida sa'y harakat qilib turgan butun muallimalarimizdan o'zing rozi bo'lgin. O'zing qo'llab-quvvatlagan, hamisha taqvolarida, islomlarida sobit qadam turib, ilmlari ziyoda bo'lgan holatda hamisha dinimizni, xalqimizni xizmatlarda bardavom bo'lishlarini o'zing nasib muyassar aylagin, ya Rob. Bu yerni bitirib ketgan talabalarimiz, hozir o'qib turgan talabalarimiz, yana keladigan talabalarimizni ilmlarini ikki dunyoda manfaatli qilgan. Bu dargohimiz to qiyomat qadar ilm dargohi qilib, xayrda barakada kengayib, yaxshilikda xizmat qilib turishini ham o'zing nasib muyassar aylagan. Har xil ko'ngilsizliklardan barchamizni himoya qilgan. Yanada masofalarni kengaytirib, bu yerdagi ilmlarning sifatini yanada oshirib, xayrda barakada ilmda
nurda, ma'rifatda bardavom bo'lib turishini o'zing nasib qilsar aylagan. Ya Rob, o'zing qo'llab-quvvatlagan hammamizni, ilmlarimizni ziyoda qilgan, yaxshi afzal holatlarda bo'lishimizni o'zing ta'minlagan. Kelayotgan Ramazonlarni ham o'zing roz bo'ladigan holatda o'tkazib, gunohlarimiz mag'firat qilingan holatda yengil bo'lib chiqishimizni o'zing nasib qilsar aylagan. Ya Rob, mana shu yerda o'tirgan opa-singillarimizni qalblari tubida nima orzu niyatlar bo'lsa o'zining ziyodasi bilan bergan. Bular o'zingni kaloming bilan mashg'ul bo'lib, ilming bilan mashg'ul bo'lib so'rashga vaqt topisha olmayotgan bo'lsa, o'zingni va'dang bor, o'zing afzalini bergan. Tez kunlarda yana ajdodlarimizga munosib avlod bo'lishimizni, bu yo'llarimiz ravo bo'lishini, bu dunyoda ilm yo'lini ravon bo'lishini, oxiratda jannatga bo'lgan yo'ling oson bo'lishini o'zing nasib qilgan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين